Bitta masala borda. Mana bu ABSni granatlar, ABSni quloqlari ko'ryapsiz, yegan joyini. Mana bu tekkan joyi. Mana fokus bo'lmayapti, mana endi fokus. Mana tekkan joyi, ha, ABS yegan joyi. G'ijillab yuribdi mana. Xo'p, buni granatani yaqinda almashtirishgan, endi yaqindagi ham 1 oy bo'lganda, bu 1 oy davomida mana shunaqa yurgan. Egalaridan so'ray desam noqulay bo'lyapti. Hozir buni joyi qoqib, tegmaydigan qilib qilib beramiz. Misol uchun bunga 1 so'm pul olish yo boshqa maqsadda emas bu. Shunchaki bir video. Shu ustakalarimiz shuni qo'yayotganda sal akkuratniroq buni joylashtirib, shuni hisobini olib qo'yinglar, buni qo'yayotganda yoki bo'lmasam granata olayotganda ABSli granata desanglar, shu magazinchilar ham beradi, shular biladi nimaligini. Hayron qolasiz mana shu qilayotgan ishiga. Yana g'ijillasa aybini topolmay yuraveradi, pachnikdanmi, undanmi, bundanmi deb. Sog' bo'lasizlar, obuna bo'lib qo'ying, bizni yo'qotmaslik uchun.